Buxorolik ajoyib san'atkorimiz, Buxorocha qo'shiqlar tugatamiz. Jamshid Rahimov keldi do'stlar, bitta marhamat. Ketdi. Jak tu sejczą, ha! Ale pojazd, One, two, three, four. Jak tu sejczą, jak tu sejczą, hej! Bom, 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 bom. Hey Leylim sen Leyla, şurum sen Leyla, Leylim sen Leyla, şurum sen Leyla. Kolu doğrak kalale, kumodu doğrak kalale, kolu doğrak kalale, kumodu doğrak kalale, kolu doğrak kalale, kumodu doğrak kalale, kolu doğrak kalale, kumodu doğrak. Ya tu seço. Buxorocha bir haligi kayfiyatni berdingiz. Mana bir Buxorocha qo'shiqlarga aytmaydi. Guldur Asqar Segelar akamizga rahmat katta. Rahmat deb tashrif buyurganingiz uchun. Endi hurmatli do'stlar, endi xayrlashgim kelyapti-ku. Ha, kichkina qizim bor, dada qachon kelasiz deyapti. Bo'lmasa qolardi. Toshkentga borib olishimiz kerak g'alaba tarafdan. Shu darajada zo'r bo'ldi. Agar hozir Rahimboy bilan Muhammad Aliga yaxshi stopkanimizni to'yini qilsak bo'ladi. To'g'ri. Lekin
lekin mana shu 5-chislovga belgiladik. Ishonasizlarmi, endi 20 ta odam bo'lib keldik. Poyezd yo'q, samolyot yo'q. Mashinada 11 soat bo'lsa ham boramiz dedik shu Buxoro uchun. Va xursandmiz shunaqa iliq kutib olganinglarga. Savrubola pizza har doim sizlar bilan. Rahmat tashrif buyurganinglarga. Ko'p kelib turinglar. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Kamchiliklar bo'lsa bugungi tadbirdan uzr so'raymiz. Yana bitta narsa aytaman. Bundan 5 yil oldin kichkinagina joyda mana shu biznes, mana shu milliy brendimiz kurtak yozgan. Bugun mana Toshkentdan necha yuz kilometr piyoda Buxoroda ham ochildi. Buni yana rivojlanishida, xudo xolasa Buxoroda 2-chi, 3-chi filiallarimiz ochilishida sizlarning fikringlarga, sizlarning qo'llab-quvvatlashinglarga muhtojmiz. Haftada bir oilaga vaqt ajratganinglarda albatta kelinglar, baho beringlar. Agar sizlarga yoqsa, yana Buxoroda ochiladi desanglar, yaxshi niyat qilamiz, xudo xolasa 2-chi filialni xudo xolasa tez kunda ochamiz. Sizlarga rahmat, bugungi tadbir uchun Buxoro hokimiyatiga rahmat qilamiz va Milliy gvardiya akalarimizga rahmat. Tadbir qanday chiroyli, tinch o'tdi. Ichki ishlar xodimlariga rahmat. Hammaga rahmat. Kim xizmat qilgan bo'lsa, sahna dekoratorlari, rejissyorimiz bugun Ahmadjon Rahimov keladi. Bitta shu Guldiroz shu bolamizga ham Guldiroz qarsak chop qo'yinglar. Shu konsertni tashkillashtirishga Tolibjon Nasriddinovga rahmat. Jonga rahmat. Hamma endi hammani ismi hozir yodimda emas. Hamma xodimlarga rahmat. Ichkarida kechadan beri ishlashyapti. Hammaga mana shu sizlarni ozgina bo'lsa ham kayfiyatinglarni olish uchun harakat qildik. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Buxoro! Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Ko'rishguncha! Ketdingmi bo'lmasam bitta maroshnaya bo'lib ketamiz. Ketdik. Rahmat hammaga. Konsert tugadi. Konsertdan chiqib